Qarang. Kimga olding bu? Oyimga. Oyimga degan. Ye, assalomu alaykum. Voy. Vaalaykum assalom bolajonim, yaxshi keldingmi? Yaxshi o'tiribsizmi o'zi? Ishlaringda charchamadingmi bola? Rahmat ona. Nimalarni ko'tarib yuribsan? Ha, keldingiz aytuvdi. Nevaralaringizni qishki kiyimi, oyoq kiyimi yo'q ekan. Shularni bugun olib, bir olib kelay dedim. Ha, yaxshi, baraka topgin bolam. Kirib nevaralarimni xursand qilgin kiyintirib. Xo'p, hozir. Ha, bolam, aytgancha ozgina pul kerak edi-da, puling yo'qmi? Ertalab ketayotganimda pul oluvdim. Ha, Shu hamma narsani olib pulim qolmabdi ya. ha, mayli, mayli. Bir amallarman. Xo'p. Assalomu alaykum. Ha, ona, yaxshimisan? Mana aytgan narsalaringni hammasini olib keldim. Bolalarga kiyim-kechak, oyoq kiyim. Sanga ham oldim. Yaxshi. Ha. Qarang. Chiroylimi? Ha, zo'r-ku. Kimga olding bu? Oyimga. Bugun oyligimni olgandim. Xuddi shunaqasini olaman deb orzu qilib yuribdilar. Mana, sotib oldim. Ertaga sovg'a qilaman. Oyimga degan. Ona, hayolimni qarang. Boya pul so'raganingizda pulim yo'q dedim. Va pulim bor ekan cho'ntagimda. Ha, Ona, mana, oling. oy, bolajonim. Hammasini oling. Yo'q. Mana shuni o'zi yetadi. Qolganini solib qo'y cho'ntagingga, o'zingga kerak bo'ladi bola. Ona, o'zi pul sizga nimaga kerak edi? Ah, bolam a. Shu oyoq kiyimingdan suv o'tayotganini ko'rgan edim. O'shanga senga oyoq kiyim olib bermoqchi edim. O'zingga olgin desam hech olmaysan, o'zingdan pulni ayaysan. Shuning uchun ertaga do'konga chiqib senga oyoq kiyim olib kelmoqchi edim bola. O'shanga kerak bo'luvdi. Ha, onam. Shu yoshga kirsam ham mani o'ylaysiz, onajon. Voy bolajonim. Mani tushunmaganimni qarang. Nechiga kirsang ham men uchun bolasan. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, ona. Hammasi sizni duolaringiz bilan.